Assalomu alaykum. Qalaysizlar, opalar? Yaxshimisizlar? Obodonlashtirishda ishlaysizlar, a? Обед payti bo'ldimi? Обед ga hozir pul yutib olishinglar mumkin. Naqd 10 ta, 20 ta обед puli bo'ladi. 4 kishi ekansizlar, faqat bir kishi bilan o'ynaymiz. Siz bilan o'ynaymiz ekan. Necha yildan beri ishlaysiz? Obodonlar 6 yildan beri. Roshkeramga kirasiz hozir Instagramga. 10 ta videoga layk bosgan bo'lishingiz kerak. Ketma-ketlikda. Telegram kanalimiz bor. Obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. История ga bitta layk bosib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Bo'ldi. Keling, birga tekshiramiz. Qani, kiring endi. Kiring, kiring. Mana kirdingiz. История ga layk bosgansiz, bo'ldi, gap yo'q. Kanalimizga obuna bo'lganmisiz Telegramga? Ha, bo'lgani. Hozir 100 dollar yutib olishlari mumkin. Shuncha odam guvohligida, mana. Qani, Rishton reklama mana bor ekan. Mana bor. Instagramda 10 ta videoga layk bosgan bo'lsangiz bo'ldi. Bitta shapakcha yuboraylik. Bitta, давай, давай. Qani, opajon, ko'ramiz. 1 2 3 3, qarang, qarang, 3. Qo'lingizni olib turing, qo'lingizni, mana 3, to'xtang. 4. Nima layk bosmagansiz? Nima layk bosmagansiz? Mana shuncha odam ko'rib turibdi. Nima layk bosmagansiz? Mana 1700 ta layk yiqqan mana. Obuna bo'lganingizga 100 ming torting. 100 ming torting. 50 ming torting siz, mayli. Sizlar ham quruq qolmanglar. Siz ham torting, opajon, 50 ming. Siz ham 50 ming torting. Rahmat. Nima deysiz endi, rost ekanmi? Nima, obuna bo'lishsinmi? Qani pullaring?